mavzuyumuzu case bilan Masirinski plata hisoblanadi. Bizdə köpüncə case-i özü protsessor deyə köpçülük edib öyrənmişəm. Məsələn deyim, bu protsessor emas, bu case. Bunun əslində vəzifəsi şu kompüterin içki qurulmalarını özüdə saxlaş hisoblanadi. Və ondakı knopkalar, yoqub açırış, açırıb yoqış, şuna qalır. Və birinci platalarımızı bizdə 1970-ci illərdə o'ylab topilgan. Undan keyin 1980-yi yillarda Apple tomonidan har xil publikatsiyalar qilingan turli sxemalar bo'yicha va 1990-yi yilda barcha o'sha grafik qurilmalarni birlashtirgan holatda IBM ga o'xshagan, IBM tomonidan e'lon qilingan, mana bunga o'xshagan platalar chiqarilgan, ko'rsatilgan. Va shu narsalarni biz hozir nima desa bo'ladi, qo'llash o'rganamiz. Mən bu da hazır uzun branta bir platada, branta bir case'de kursatıp, çöntürüp otamam. Nöleyken sildi misal üçün, uzayla bu videoyla yakarab, nöleyken kompüter yakseyle böyle. Uzayla üçün, video faydalanan üçün, pozitivski faydalanan üçün kompüter yakseyle böyle. Nöleyken misal üçün, silanı, materinski platayla buna, case'iyle, prosesörleriyle, operativni pamitiyle, yani tezgar hatıra kurulmalarıyla, başka cevap oluşu mümkün, mənki genis batın. O'shaning uchun ham Telegram, Instagram, YouTube'lagi kanalni ochganman. O'sha misol Telegram orqali yoki bironta bir boshqa sotsial sets tizim orqali menga etsanglar, men xudo xolisa bir kun ichida sizlarning muammoingizni yoki tushunmagan joylarni hal qilib tushuntirib berishga harakat qilaman to'liq qilib. Demak, mavzuga o'tadigan bo'lsak, ko'pchilik protsessor deb yuritadigan narsa bu o'sha case. Bizda bu case old qismi. Va case ichida bo'ladigan materinski plata. Materinski platamizni asosiy qismi protsessor, ketidan yuzni port, serverni port hisoblanadi. Yuzni portda tezkor xotira qurilmalari, anaqalar, video karta o'rnatadigan joylar va qo'shimcha, misol uchun internet, ovoz o'rnatuvchi qurilmalar hisoblanadi. Tak, buni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu yerda hozir mana o'sha bizda kompyuterimizda kondensatorlar bor. Kondensatorlar bular qarshiliklar hisoblanadi. Har bitta joyga kerakli tokni yetkazib berish uchun kerakli darajadagi tokni. Xo'p, undan tashqari materinski platiga blok pitaniyadan ikkita pitaniya o'rnatiladi. Men qisqacha tushuntirib o'taman. Har bitta detalni qisqacha tushuntirib chiqib, har bitta darsda i oxirgi darsimizda o'sha birinchi bo'limni tugatayotganimizda obshiy qilib yig'ishni ko'rsatib beraman. Demak, bizda protsessorimiz bor. Protsessor to'g'risida keyingi darslarda o'tamiz. Mana bu bizani protsessorimiz hisoblanadi. Buni o'sha kichkina ko'rgan bo'lsangiz, deshichalari bor. Xuddi shu narsa bizda materinski platamizda ham bor. Mashini materinski platiga moslashtirib qo'yamiz. Hozir men tushuntirib beraman. Bu shunchaki qisqacha tushuntirish bo'ladi-yu, no, lekin baribir bitta ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Mana mana yonida ikkita ko'rgan bo'lsangiz, o'sha chuqurchasi bor. I materinski platada ham xuddi shunaqa mana ikkita bor. Bu ikkitani o'shanga moslashtirib yaqinroqdan olib kelib ko'rsatadigan bo'lsam, mana shu holatga olib kelib o'rnatamiz. Yana qaytarib aytaman, sizlarda boshqacharoq bo'lishi mumkin platalar. Ну, уша ёссанглар, основа битти. Яъни, теги, илдизи битти. Қолган жойи ҳамма ўзини фирмасидан келиб чиқиб қилгани учун ҳар хил бўлади. Ну, основа битти бўлгани учун мен қисқача тушунтириб кетаман ҳозир. Мана бу ёғимизни, яъни материнский платани сизлар тарафдан қараганда ўнг тарафи бу ўша оперативный память, яъни тезкор хотира қурилмалари ўрнатилган жой ҳисобланади. Бу яққа тезкор хотира қурилмалари ўрнатилади. Бу ё ата порт ҳисобланади. Мана ата портимизни ата портимизни олдинги пайтда ҳозир деярли қўлланилмайди. Бўлса ҳали ҳам эскироқ бўлган уйда бўлиши мумкин. Ҳозир асосан SATA портга ўтиб кетилган. Бу ерда ата порт қолдирилган. И мана булар ҳам ўша олдинги дискетлар учун қўлланилган ата портдан сал кичикроқ бўлади. Бу ерда қўшимча питаниялар платага келадиган блок питаниядан ва платамизнинг ён қисмида чап тараф ён қисмида жойлашган anaqamiz bor bizani, nima deydi mana o'sha vhodlarimiz, ya'ni o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, kirishlarimiz bor. Bu klaviatura uchun vhod,
Mışka üçün, yani klaviyatura ve sıçkançı üçün kırış. Hazır yenge platelede uzı mamı bittesi aptaşalgan. Bitti mamın da siyah renin uzı bölgede. U siyah renin hem klaviyatura ki hem mışkaya. Çünkü uzı aslında klaviyatura mışkaların uzı USB arkayı bölgenin hesabı ki. Bule da skartırışı ötülgen. Demek bu uşa olingi payı cüskülü ulanadigan. Bu koşumca printer ya branta bir kurulma ulanadigan. Portla mamı bose ko'pchilik yil bilasizda USB port hisoblanadi. Ya'ni o'sha fleshkali eli kak USB modem bo'lsa, modem o'rnatsanglar bo'ladi. Bu yo sif vhodi. Tarmoq vhodi o'zbekchasiga bo'ladi. Bunga misol uchun internet yoki boshqa kompyuter bilan tarmoq ulasanglar bo'ladi. Ya'ni sif ulasanglar bo'ladi. O'zaro bironta bir ma'lumot almashish yoki qo'shimcha nimadirlarni qilishga foydalansanglar bo'ladi. Va naushnik, mikrofon o'rnatiladigan vhodlari, kirishlari. Ben ko'pchilik narsalarni rus tilida gapirib ketaman, çünkü asnovasi, ya'ni ildizi rus tilida bo'lgani uchun, o'zbekcha darsimiz bo'lgani uchun o'zbekcha tarjimasini ham aytib o'taman. No, lekin darsimiz asnovan rus tilida bo'ladi. Terminlarimiz rus tilida bo'ladi. Demak, materinskiy platamizdan tushuntirdik, bu yerda video karta tushadi. Bu yerda ham video karta tushishi mumkin, bu sal rezinli platamiz, katta plata hisoblanadi. Bu yerga misol uchun qo'shimcha internet yoki ovoz qurilmasi qo'shimcha qurilmalar o'rnatsangiz bo'ladi. Mamyo taraf mana SATA port hisoblanadi. Bu SATA portimizni nima desa bo'ladi? Mana anaqalarda hozir uje yangi chiqqan hard, ya'ni qattiq disklarda, diskka o'tiladi. Mana ATA portni o'rniga SATA ga o'tilgan. Qisqaroq, ingichkaroq va qulayroq. Ya'ni joydan ekonom qilasizlar, i ham yaxshiroq. Shuning uchun ham SATA portlari ham bor bunda. Bu platani shuning uchun oldim, chunki bunda ham ATA bor, ham SATA bor. O'shaning uchun bu platadan foydalanamiz. SATA portlarga bo'lsa, o'sha xarb yo'q, qo'shimcha qurilmalarga ulanishligi qo'yiladi. Va batareyka uchun joy. Bu BIOS batareyka deyiladi o'zi. BIOS batareykamizni o'sha kompyuterni nima desa bo'ladi? BIOSni uxlayotganda spesial rejimda ishlash uchun kerak bo'ladigan narsa-da. Buning uchun anaqa 20-30 kilolik batareyka bor, tangaga o'xshagan. Shunday bo'lsa, mana yaqinroqdan ko'rindi degan umiddaman sizlarga. 20-32 degan pastdan umidda soni bor. Mana shu 20-32 lik batareyka bo'ladi. Tangali batareyka magazinlarda so'rasangiz bo'ladi. Bu yo tarafga o'rnatiladi. Bu batareyka misol uchun yaxshi ishlamasa yoki umuman o'lgan bo'lsa, u hamma platalarda har xil o'rnatiladi lekin. O'lgan bo'lsa, misol uchun ko'pchiligingiz ko'rgan bo'lishingiz kerak, o'tib-o'tib ishlasangiz agar o'sha kompyuteringizda F1ni bosgan deydi, yonganda. F1ni bosasiz yoki misol uchun yonganda soatni to'g'irlashingiz kerak bo'ladi. Bu o'sha soatga ham javob beradigan batareyka. Bu batareykani misol uchun olib turib, kompyuteringiz to'kdan chiqarib, o'chirib yoqadigan knopkani bosib turib, batareykani joyga qo'yib yoqsangiz, BIOS'ingiz bros bo'ladi. Ya'ni BIOS'ingizdagi misol uchun qanaqadir belgilagan ko'rsatkichlaringiz qaytadan kiriladigan bo'ladi. Demak, protsessor ustida kuler turadi, kulerni pitaniyasiga joy qoldirilgan. Va qo'shimcha radiatorlar. Qolganini keyingi darslarda tushuntirib o'taman. Bugun plata bo'yicha bo'lgan savolingiz bo'lsa, menga qoldiringlar. Men savollaringizga javob beraman. Yana bitta aytib o'tadigan narsam bor. Bu o'sha mana Mamedda misol uchun USB port bor, kompyuterni mana mamma. Ko'pchilik kompyuterlarda hozir oldida mana bu USB portlar bor. Mana shu USB portlarni keysi ichidan chiqqan mana bu simlari bo'ladi. Mana shu simlarni platagi ulanadigan joy hisoblanadi bu. Sarvda mana turibdi bizda. Mamyo taraflarda bo'lsa, qo'shimcha yana har xil narsa, masalan, speaker ulasa bo'ladi. Speaker bu misol uchun agar ko'rgan bo'lsangiz, mana mana qilinadi, kompyuterning ichini o'zida ham kichkinagina dinamika bo'ladi. Dinamik kolonka, ya'ni kichkina. U kichkina kolonka nima desa bo'ladi? Kompyuterni siz bilan muloqot qilish uchun desa ham bo'ladi. Misol uchun qanaqadir operativ kelada misol uchun mana tezkor xotira qurilmasi o'rnatdinglar, nimadir noto'g'ri o'rnatilgan yoki nimadir chepasi bo'lsa, tit qilgan ovoz chiqaradi. O'sha speaker agar ulangan bo'lsa, operativ kelada yo'q bo'lsa, yoki nimadir hardelik ishlamayotgan bo'lsa, tit qilib har xil signallar orqali qo'shimcha sizga ma'lumot olish imkoniyatini beradi. Shu narsa uchun speaker o'rnatiladi. Yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, men Telegram kanalimni qoldiraman. Va abizachilik guruhi bor. Guruhda qo'shimcha bilim almashib, bir-birimizga yordam bersak bo'ladi degan umiddaman.
Xudo xolisa keyingi darsimizda uje tezkor xotira qurilmalarini o'rgataman va o'sha bunga o'rnatish qaysi narsa qatti ulanishini tushuntirib o'taman. Obligatsiyani podpiska qilinglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, birinchi bo'lib xabar topasizlar yangi chiqqan darslar to'g'risida. Telegram, Instagram kanallarimizni opisaniyada ssilkasini qoldiraman. Kirib qo'shimcha narsalarni o'rgansangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.